حن قلبي للمدينة لرسول الله، فاقتفى القلب حنينا. Менің ісімім Ранилды. Мен христианмын. Анча пайттан бері менде түшінмеушіліктер бар. Hozir so'ramoqchi bo'lgan savolim cho'chqa go'shti borasida. Avvalo, o'zi harom haqida bilmoqchiman. Uning ma'nosi nima? Islom dini hech narsani behuda taqiqlamaydi. Shunday ekan, nega cho'chqani harom qilgan? Men xristian diniga e'tiqod qilganim bois, Islom dinida cho'chqa nima uchun harom qilingani haqida bir rohibdan so'ragandim. U menga quyidagicha misol keltirib javob bergandi. Unga ko'ra, o'simliklarga najosat bo'lgan hayvon o'g'iti beriladi. Misol uchun mango daraxti. Bu daraxtning tomirlari o'sha hayvon o'g'itini o'ziga singdiradi va undan mango pishadi. Biz esa mangoni iste'mol qilamiz. Shu holatda cho'chqa go'shti bilan mango yeyishni nima farqi bor? Singlimiz, haromning ma'nosi nima? Va cho'chqa nega islomda harom qilingan deb so'radilar. Shu bilan birga rohibning misolini keltirdilar. Ya'ni najosat bo'lgan hayvon o'g'iti daraxtga beriladi va uning foydasidan mango pishib yetiladi. Biz esa uni yeymiz. Bu bilan agar cho'chqa go'shtini yesa ham kimgadir foydali, kimgadir foydasiz bo'lishi mumkin deb aytmoqchilar. Demak, islomda bu harom, xristianlarda esa mumkin. Singlim, birinchi bo'lib haromning ma'nosini aytsam, bu man qilingan deganidir. Ya'ni islomda harom qilingan degani taqiqlangan deganidir. Avval rohibning savoliga javob berib, keyin esa cho'chqani nega harom ekanligini aytaman. Rohib, najosat hayvon o'g'iti daraxt uchun foydali, shu orqali daraxt katta bo'lib mango meyvasini beradi. Biz esa uni yeymiz. Shundan bu balki musulmonlarga harom va xristianlarga foydali bo'ladi demoqchi. Agar taqoslaydigan bo'lsak, hayvon o'g'iti insonlar uchun najosat hisoblanadi. O'simliklarga esa unday emas, chunki inson va o'simliklar ikki xil mavjudot. Ular bir xil emas, ular farqli. Lekin musulmon bo'ladimi yo xristian, insonlar bir xil tuzilgan. Turli dinga e'tiqod qilishingiz mumkin, lekin bir inson uchun foydali yoki zararli narsa qolgan insonlar uchun ham shunday. Toki u insonning o'zida muammo bo'lmasa agar. Masalan, sizda qandli diabet kasali bo'lsa, shakar siz uchun foydali emas. Normal holatda esa shakar yaxshi. U sizga energiya beradi. Lekin sizda kasallik bo'lsa, mumkin emas. Umuman olganda esa, normal inson zoti uchun nima yaxshi, nima yomon bir xildir. Shunday ekan, o'g'it kimdir uchun yaxshi, kimdir uchun esa yomon deya olmaymiz. Bu holatda nima qilish kerak? Biz qo'llanmaga qarashimiz kerak. Qo'llanmada qanday yo'l tutishimiz kerakligi aytilgan. Xristianlardagi qo'llanma Bibliya. Islomdagi qo'llanma esa Qur'on. Qur'onga nazar solsak, to'rtdan kam bo'lmagan o'rinda cho'chqa haromligi aytiladi. Alloh Baqara surasi 173-oyatida, Moida surasi 3-oyatida, An'om surasi 145-oyati va Nahl surasi 115-oyatida Hurrimat alaykumul maytatu waddamu wa lamul khinzir va ma ullali ghayrillabi. Sizlarga faqat o'lim tikni, qonni, cho'chqa go'shtini va Allohdan o'zgaga atab so'yilgan narsalarnigina harom qildi deydi. Demak, Qur'onda kamida 4 o'rinda cho'chqa go'shtini iste'mol qilish haromligi aytiladi. Xuddi shunday Bibliyani ham o'qisangiz, kamida 3ta o'rinda cho'chqa go'shtini man qilinganini topasiz. Bibliyaning Leviylar kitobi 11-bob 7-8-oyatida cho'chqa sizlar uchun haromdir. Bu hayvonlarning go'shtini yemang, ular sizlar uchun haromdir deyilgan. Shunga o'xshash ma'no qonunlar kitobi 14-bob 8-oyatda ham takrorlanadi. Cho'chqani ham yemanglar, uning tuyog'i ayrilgan, lekin kafsh qaytarmaydi. U sizlar uchun haromdir. Va yana shunga o'xshash ma'no Ishayo payg'ambar kitobi 65-bob 2-5-oyatlarida cho'chqa go'shti haromligi haqida aytilgan. Demak, Bibliyaning 3tadan kam bo'lmagan o'rnida cho'chqa go'shtidan qaytarilgan. Somasih alayhissalom ham Matto Injilida 5-bob 17-20-oyatlarida meni Tavrot yoki payg'ambarlarning bitiklarini bekor qilgani kelgan deb o'ylamanglar. Men bekor qilgan emas, balki bajo keltirgani keldim. Sizga chinini aytayin, yer u osmon yo'q bo'lib ketishi mumkin, ammo Tavrotdagi na bir harf, na bir nuqta uchadi. Unda yozilgan hamma narsa amalga oshadi. Xristian sifatida
Agar Injilga ishonsangiz, cho'chqa go'shtini iste'mol qilish siz uchun taqiqlangan harom hisoblanadi. Agar musulmon bo'lsangiz va Qur'onga ishonsangiz ham xuddi shunday. Agar siz Qur'onga ham, Injilga ham ishonmasangiz, unda keling, bugungi ilm-fan cho'chqa go'shti haqida nima deyishini eshitamiz. Bugun ilm-fanga ko'ra, agar siz cho'chqa go'shtini iste'mol qilsangiz, kamida 70 xil mikrobga duch kelasiz. Ya'ni turli xil qurtlar ichingizga tushishi mumkin. Bu kasalliklar ichida eng xavflisi Assiniya solium deb atalgan tasmaga o'xshash qurt bo'lib, u juda uzun va u uchakka o'rnashib oladi. Hattoki cho'chqani shunchalik pishirsangiz ham, u qurt o'lmaydi va ichakdan o'tib, u qurt deyarli barcha organlarga yetishi mumkin. Ko'zingizga kirishi va ko'r qilishi, yurakka o'rnashib yurak xuruji, miyaga o'tib miya falaji olib kelishi mumkin. Siz undan xabar topguningizgacha u tiklab bo'lmas zararlar yetkazadi. Undan tashqari, bugungi ilm-fan yana shuni ta'kidlaydiki, siz cho'chqa go'shtini yeganingizda, u sizda ko'proq muskul yig'ishdan ko'ra ortiqcha yog'larni yig'adi. Shuning uchun ham ko'plab cho'chqa go'shtini yeydiganlarning qorni semiz bo'ladi. Va yana cho'chqani ko'p yeydiganlarda ateroskleroz ehtimoli katta bo'ladi. Va yana olimlarning ta'kidlashicha, ularda qon bosimi yuqori bo'ladi. Shu sababdan ham amerikaliklarning 50% dan ortig'ida bugun qon bosimi yuqori, buning sababi ularning aksariyati cho'chqani ko'p iste'mol qiladilar. Bugungi ilm-fanga ko'ra, dunyodagi eng erkit hayvon bu cho'chqa hisoblanadi. Qayerda ifloslik bo'lsa, o'sha yerda cho'chqa ham bo'ladi. Va yana cho'chqa yerdagi eng uyatsiz hayvondir. Ha, ilm-fanga ko'ra bugungi kunda cho'chqa eng uyatsiz hayvon. Ya'ni u o'z juftini boshqa cho'chqa bilan aloqasini ko'rib, zavq oladi. G'arb mamlakatlarida raqs kechalari bo'ladi. Va kechadan so'ng ular ayollarini almashadilar. Bir-birlarini ayollari bilan tunni o'tkazishadi. Nima deysiz, bu zamonaviylikmi? Shunday bir ilmiy gap bor. Cho'chqani iste'mol qil va cho'chqadek yasha. Umid qilamanki, savolingizga javob bera oldim, singlim. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.